Hammaga assalomu alaykum. Bugun bizda 3 panja. 3 panja uchun bizga kerak bo'ladi: говяжий вырезка, бон филе. Yupqa qilib kesib olamiz. Yupqa qilib kesib olamiz, go'shtni ochib olamiz. Go'shtni ochganimizdan keyin gastroyonkasiga taxlab chiqib, qizira, koriandr, kashnich, tuz, paprika beramiz. Piyozni mayda to'g'rab solamiz. Bitta pomidorni to'g'rab sovuramiz. Suv beramiz. Ozgina o'simlik yog'i, yaxshilab qo'l bilan ishlaymiz. Dumbamizni ham xuddi go'sht razmerida 1 santimetrga 10 santimetr qilib kesib olamiz. Marinovni go'shtimizni olib, o'zimizga kerakli razmerda kesib chiqamiz. Ya'ni 1-1.5 santimetr kenglikda. Go'shtni shu ko'rinishda taxlab chiqib, xuddi mana shu ko'rinishda yig'amiz. Panjaga sixlashga tayyorgarlik qilamiz. Kerakmas joylarini kesib olib qo'yamiz keyingi shashlikimiz uchun. O'rtadan bitta six beramiz. Keyin kyochetdan beramiz. Sixlaganda his qilishimiz kerak, hamma go'sht sixga ilinishi kerak. Bo'lmasa pishirayotganingizda osilib qoladi. Kesganimizda osilib tushadi. Sixga ilinmagan joyi tiqilib qoladi. Tayyor bo'ldi. Pishirib, mazasini ko'ramiz.